Yurtimizda aholi salomatligini muhofaza qilish, ayniqsa ayollar va bolalar salomatligini o'z vaqtida nazoratga olish, aniqlangan kasalliklarni samarali davolash maqsadlariga yo'naltirilgan bir qator aksiyalar, hamkorlik amaliyotlari yo'lga qo'yilgan. Bu sa'y-harakatlarning barchasi aholi orasida kasalliklarni barvaqt aniqlash va davolashning ilg'or usullaridan foydalangan holda ularni sog'lomlashtirishga qaratilgandir albatta. Ayni kunlarda viloyat bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazida respublika ixtisoslashtirilgan pediatriya ilmiy amaliy markazi mutaxassislari tomonidan bir qator tajribali mutaxassislar ishtirokida chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklar o'tkazilmoqda. Jumladan, pediatr, gastroenterolog va infrologiya mutaxassislari dardman bolajonlarga zarur tavsiyalarni berishdi. Bitta tibbiy ko'rik bilan cheklanmasdan, birda ko'rik natijasida topilgan ayrim og'ir kasalliklar va bu kasalliklarga murakkab muolajalar kerak bo'lgan taqdirda ularni o'z navbatda Toshkent markaziy ixtisoslashgan markazlarga ko'chirish, o'sha joylarda ularni davolash, muolajani olib borish choralari ham birda ko'zga tutilgan. Ulardan kelishdan asosiy maqsad bizning muhtaram prezidentimiz tomonidan aholiga tibbiy xizmatni maksimal yaqinlashtirish maqsadini ko'zlanyapti. Chunki bu yerda mana ko'pgina kasallarimiz o'zi Toshkent borishga, Toshkentning ixtisoslashgan markazlar borishga sharoiti yetmasa-da, mana bizda Toshkent shahridagi ixtisoslashgan markazlardan mutaxassislarning o'zlari kelib, mana bu yerda ular tibbiy ko'rik o'tkazib, kerak bo'lsa o'zlari tanlab bemorlarni o'zlariga olib borib, o'sha yerda yuqori texnologiyali, yuqori malakali muolajalarni amalga oshirishadi. Respublika ixtisoslashtirilgan pediatriya ilmiy amaliy tibbiyot markazi tomonidan bir qator yetuk mutaxassislar viloyatimizning chekka hududlarida joylashgan aholi qatlami bolalarini tibbiy ko'rikdan o'tkazish, ularni tashxislash va davolash maqsadida muntazam ravishda ana shunday tashriflarni amalga oshirishadi. Bu kabi tibbiy ko'riklarning samarali jihati shundaki, bunda chekka hududlarda istiqomat qilayotgan markazlarda davolanish imkoniga ega bo'lmagan aholi qatlamiga sifatli tibbiy xizmatdan foydalanish imkoni yaratiladi va respublika davolash profilaktika muassasalarida davolanish tashkillashtiriladi. Bo'limda pnevmoniya, og'ir daraja nafas yetishmovchiligi, 1-2 daraja, keyin diafragmani grija bilan bemor ko'rdik. Bu bemorga tavsiyalar berildi, muolajalar korreksiya qilindi, kerakli maslahatlar berildi. Bu bemor o'sha tibbiy muolajani olgandan keyin kirurg ko'rigiga yuborish tavsiya qilindi, operativ jarrohlik amaliyoti o'tkazish uchun. Qolgan bemorlar stabil holatda. Tibbiy ko'riklar davomida bir qator kasalliklar aniqlanib, davo choralari belgilandi. Davolash tadbirlari bo'yicha bemorlarga hududiy ambulator, poliklinika sharoitida, viloyat shifoxonalari sharoitida va zarur hollarda respublika shifoxonalari sharoitida davolanish uchun tavsiyalar berildi. Belgilangan tadbirlar bo'yicha sog'lomlashtirish ishlari olib boriladi va uning monitoring nazoratini hududiy umumiy amaliyot shifokorlari nazorat qilib borishadi.